Assalomu alaykum, Barakot UZ kanali qadrli obunachilari, do'stlarimiz, sizlar bilan yana bir videoda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Farg'onada biz endi doimiydi. Hozircha Farg'onada videorolar chiqib turadi, ko'rib borasizlar, ko'pchilik ko'ryapti, kommentariyalaringizda fikrlar bo'lyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz albatta. Yozib qoldiringlar, qanday avtomashina kerak bo'lsa, qo'ldan kelsa ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Yo'l bo'yidan ham avtomashinalar chiqarganmiz o'zimizni. Akalarimiz, ukalarimizdan videorolar bo'lyapti. Mana hozir ko'rib turganlar endi. Dehqon qatoridaman. Videolar ma'qul bo'ladigan umiddaman. Kommentariyada yozib qoldirasizlar do'stlar. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Obunachilar 2011 ekan sizlar ko'rib turgan Gentra, ya'ni Lacetti'dan qilindi. Holati 3 avtomat menda bu, yo'q, avtomat. 3 avtomat. Turishini ko'ringlar, chiroyli chiqqan mashina. Diski Lacetti diski qo'ygan, mana holatlari yaxshi, chiroyli. Oldini ochib berdilar ekan. Mana shundan boshlab o'raveramiz. 1.8 motor, ABS bor, konditsioner, trubkalarda ozroq kamchiligi bor ekan. Klimat kontrollari ham bor. U ana o'sha yana koreyskidan qo'yiladi, do'stlar, biladiganlar uchun. Ma'lumot. Gazlar uchun chipa kerakmi? Motorda yog' rasxoti chiqindi qanaqa aka? Yog'da rasxoti ozgina bor. Yog'da rasxoti ozroq bor. Chidam minadiganmi yo olib motor qo'yadigan emasmi aka? Noholasa eplan minsa bo'ladi. Hali hozir. Endi yog'ni o'zi Lacetti'lar aksariyatda yog' rasxoti bo'ladi, nozmos. Yog'dan yoqqacha yarim litr rasxoti bo'ladi. Yog'dan yoqqacha yarim litr rasxoti bor. Demak, salonga qaytamiz do'stlar. Mehr-oqibat. Mana do'stlarimiz muzikani pasaytirib berdi. Kilim kontroli bor ekan, ko'rdinglar, tarpetka, do'holasa yaxshi chiroyli holatda, chexollar yangigina taqib berishdi akalarimiz. Orqasini bir ochib berasiz-da aka. Yaxshi endi, staralikkina bo'lib chiqqan. Buni aka uchud etandan tashqari, ya'ni qana kraskalari bor? Qaysi? Buni. Uchud etalmasgan endi oldin. Tomdan pasas jit qilib oldi. Tomdan pasas jit qilingan, demak bir chilarini ko'rsatib ko'rib olishaveradi. Ha, bemalol. Do'holasa gazi temir aka, mana orqa pollarini ham bir ko'rsatib o'tsak, yaxshi. O'zi zavod sumkalari bilan turibdi, ya'ni bir udar ko'rgani haqida bir ma'lumot berolmaymiz. Hujjatlar qanday aka? Hujjatlar mehnatxonada. Afarmini o'zlarim bitkizib beraverasizlar. Notariusda pul sanaverasizlar do'stlarimiz. Summasi aka. Buni 6700'dan ozgina tushib beramiz. 67'dan ozroq kami qilib beriladi. Azizlar, bog'lanib ko'ringlar, mashinani tavsiya qilamiz. Holati o'ta chiroyli. 4000, 4500 puli borga aka, murosa qilamiz. Murosa qilamiz. Kelishaveramiz. Xohlasa sizlar bilan ham bir ko'rishib, aka, sizlarni ham barakot sizlarga, alangani sana, hamma ishlaringizga omad bersin. Alloh panohida bo'lsin. Ilohim uzoq yurtdoshlarimiz ham Alloh kelishuv yurtlarida bola chaqalarini oldi, ota-onalarini oldi, hajlarga olib borib, inshaalloh kelinglar bir chiroyli mashinalar qilib beraylik sizlarga. Inshaalloh. Xudo xolasa hammani ishiga Alloh baraka bersin. Demak, yaxshi niyat qilyapsa, Alloh o'zi. Hammaga baraka bersin. Avvalo prezidentimiz sog' bo'lsinlar. Sanjonlar sog' bo'lsin aka. Sizga ham rahmat, salomat bo'ling do'stlarimiz. 91likmidi? 91-li 77-07. Akamizning nomerlari ekranda bo'ladi. Bundan tashqari avtomashinalarga qiziqishlar bo'lsa ham telefon qilaverasizlar. Xohlasa o'zimizni yaqinimiz, aka hozir uzoqda emas biz. Kelishtirib yo'li bilan qilib bitkizib beradilar do'stlarimiz. Davom etamiz. Do'stlar, kraskasi toza Lacetti'da, mana 2009-yilgisi. Qancha yurdi aka? 216 000 yurgan, yog' rasxoti yo'qligiga javob beriladi. Hamma yog'i radnoy o'ziniki, do'stlar. 2009'da mana tozasidan Atrezzo degan yumshoq balonlar qo'yib berishibdi. Salonlarini ko'rsatib tanishtirib o'tamiz sizlarga. Luks salon, eko ko'cha qilindi, chexol poli ko'rigi. Ezigar punktlari. Ezigar ekan punkti, xudo xohlasa yaxshi ezigar punktlari. Salon holati xudo xohlasa chiroyli do'stlar. Shunga bo'lmadi. Motorida orasi xoti yo'q deding, boshqa joylarda chiqimlari qanaqa aka? Chiqimi yo'q. Chiqimi yo'qi? Akkumulyator, ABS. Gaz zapravka oldida. Yaxshi bo'ladi, chiroyli holatda ekan mashina. Pitnomitnoy ham yo'q. Orqasini ochib yuborasiz aka. Bo'ldi. Orqasini bir ko'rsatsangiz, zapravkasi orqaga qo'yilgan ekan. Mana.
Profil orqaga qo'yilganidan bilamiz, bu mashinada jar tirichlik qorilmagani ma'lum bo'ladi. Do'stlar, menki yuk tashiydigan odam, boshqa qiladigan odam profilni albatta oldiga qo'yadi. Xo'p, aka, buni narxini bir kelishtirib aytaylik. Qiziqqan bo, so'ragan bo, beramiz aka. 77 dan tushib beramiz. 7700 dan kamini qilamiz, kelishtirib beramiz aka. Bermaganlar ham bo'ldim, bir suvda ko'rdimmi? Yo'q, endi keldi. Hali suvdasi bo'lmadi. Boshqa mashina ham barterga, variantga ham kelishamizmi aka? Yo'q, variantga banki bo'lsa bu kelishamizmi? 3-4000 puli borga kelishsa bo'ladi, banki bo'lsa. Tushunarli. Do'stlar, telefon qilasizlar, kelishtirib yo'li bilan qilib beriladi. Nomerni aytib beramiz. 95 532 71 71 532 71 71 raqamlarga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Barterga kelishamiz aka. Barterga kelishsa bo'ladi. Shot spravka ekan. Hujjatlari generalni oldi sotdi bitta uradi aka. Bo'laveradi. Mashina qatti ekan aka. Quvani mashinasi do'stlar, dehqon qatoridan mana sizlarga. 2013 yil Lacetti so'raganlar, ya'ni o'sha avtomat korobkaligida mana sizlarga 1.6 bo'ladi motori. Ko'rsatib o'tamiz ma'lumotlari bilan. Yurgan qancha de aka? 128 000 yuribdi. Xo'p, balonlari yaxshi. Ideal holatda mezigan pullarini mana shu 1.6 avtomatda muxlislari sizlar uchun xudo xolasa ideal holatda 1.6lardan yana bittasi. Xo'p, chexollar ko'rib turibsiz, taqilibdi, afishib kelay, yaxshi, tarpetkalar ko'rib turibsizlar. Bari bor, chiroyli holatda. Pultni aytdim, oldi orqasini ochamiz, oyoqdagi polichani qo'yishdi. Shunkasi bo'lmagan, motori hadoyida chiqimi yo'q ekan buni. Ne hajolati? Motor hali ochilmagan, 4-chi paketining gaz injektorligidan mana zapravka oldida. Konditsionerlar hamma yo'q ishlaydi. Xolasa hamma narsasi ishlaydi, avtomat kattagina del ko'rkar eski yaxshi akkumulyator. O'sha Lacetti'dan avtomatdan minaman deganga mana qo'rqmasdan tavsiya qilinsa bo'laveradi, men ham tavsiya qilaman. Albatta shuni qidirayotgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa podritsiya qilib yuborsalaring foydamiz tegib qoladi hozirroq. Tapas balonni ko'rdik, orqa polni ideal chiroyli holatda. Aka, hujjatlari nomeri bilan bo'laveradimi? Kelishaveramiz. Kraskasi qaysi tomonda qanaqa endi? Hozir Kalinkadan tashqari. Kalinkadan. Gullashdi hisobiga, sepilgan, qoyan joylar toza aka. Puli qancha ekan buni? Buni 9100 dan ozgina o'tib beraman. 91 dan yo'li bor aka. Bor. Variant nasiya qilamizmi? Variant 2 oygacha. 1-2 oy muddatga bo'lsa 50% 60% puli bilan variant qilinaveradi. Hujjatlarini aytdik, barterga ham chiqaveradi. Do'stlar, telefon qilasizlar, nomerni aytib beramiz. 33-222-0091 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar do'stlar, albatta. 2017 yil Nexia 3 do'stlar, qora diskga juda bir yarashib turibdi ekan menga. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Probegi qancha bo'ladi? 103000. 103000 probegi bor, nomeri ham necha bo'lgan? Generalni berishadimi yo oldi sotdimi aka? Oldi-sotdida nomeri qolaveradi. Oldi-sotdida nomerini o'tkazib berish sharti bilan do'stlar. Mana holatlari yaxshi, chiroyli holatda. Salonlarini bir ko'raylik. U Aqua printi, lekin boblashibdi, matbi. Oq mana do'stlar. Juda chiroyli chiqqan, o'ziga yarasha. Endi hozir kamerada qanday chiqyapti bilmadim, lekin ko'rgan ko'z bilan o'ta chiroyli, o'zim yo'q shaxsan. Tablolar terilgan ekan. Barlari bor. Chexol poli ko'ray degandek, oldi orqasini ochamiz. Gaz 3-chi paketning kirgovi shumka. Orqa tandirovkaga yayigacha javob. Yayigacha behijolat. Qani bismillah ochildi mana. 1.5 motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q, rasxot qilmaydi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Gaz 3-chi paketining akkumulyator holatlari ideal holatda. Gaz zapravka oldida. Oldi ko'rinishidan ham o'zi yaxshi, xudo xolasa. Qarab minilgan mashinani beryapti. Hujjatlarini aytdi. Bu yerda hozirroq qashqachasi bor ekan. Kraskalari qanaqa ekan buni? Kraskasi top toza. Top toza, işte bitta chiziqcha. Qashqachasi bor ekan, xolos. Yaxshi. Kaput orqasini ochib bersa aka, bir ko'rsatib beramiz. Sen kaputda deganlar mana bu yerda. Chaqasqacha bor ekan. Kraska sepilmagan, lekin. Bu pulni hali bilmadim aka. Yes, pul 88 dan tushib beramiz. 88 dan tushib beramiz deyaptilar. Gazi temir, orqa pollari go'zal, chiroyli. Zapasga qaman beraveramiz aka.
Nima deymiz bulun aka? 88 kam bordi deng. Bermaganimiz ko'rgan narxosini ishtirib beraylik. Yo bir qattiq suvdan qilishaversinmi aka? Yo'q, suvdan qilishaversin. Ha? Telefon qilishadi mashinani ko'rib, xudo xolasa. O'ziga yarasha kurga o'shinkasigacha bor. Xudo xolasa. Rasxoti yo'q mashinani. Mashina rasxot qilmaydi. Bez rasxot minadi. Minadigan holatda 88 o'tib beriladi. Varianti nasiyasi nima bo'ladi aka? Variant yo'q, barterga kelishamiz. Bank orqali iloji bo'lsa, bo'lmasa qilib beramiz. İlacı bulsa nasıl? Elbette dostlarımız telefon kalın arkadan olsun. Kendisi uğraştılar. Numara da etkiler. 91-130-77-07 91-130-77-07 rakamlarıya bağlanıp sağdolar şükür etsiler dostlar. Abunatçılarımız yine bir tane XC3 2019 yılı 61 bin yürgen eken. Eken pultlar bilen cihazlar belirleyen dediler maşinanı. Hop körü otamız. 661 numarada 61 bin yürgen. Yani silahı gebir. Ne dedi? Doğru ki yani. Aka tirikchilikdan mi dehqonchilik mi? O'zlaringiz mashinalaringizni dehqonchilikdan mashina. Balonlar ko'rdik, ideal chiroyli holatda. Pultimiz ejigar, mejigar. Mancha rossiyski pultga o'xshayapti, orqasidan bir bilamiz. To'ronaymiz, knopka, next uchlarda ikkinchi pozitsiyamiz. Tushib ketar petki. Turganingizda yana pult o'shayt o'tganimizdek. Rossiyski pultdan xitoycha bas. Chehol qilinmadi oyoqdaydi ko'ringlari bu mashinani. Aka motori hadavoyi tinch dura endi buni hech qancha yurmayapti. Yangi mashina ekan mana. Gazlar 3-chi paketini del ko'rakimdan o'zi savod holatda turibdi bashdi ishdi. Gazlar pravka oldida. Kraska pitno? Yo'q. Toza mashina. Kraska svitnosi yo'q, toza mashina mana do'stlar sizlarga. Bismillah, orqada kalpeklari. Chehollar ham berib yuboramizmi ekan-da? Yaxshi. Tushunarli. Gazlari temir zapaska joylami? Joyida. Endi o kalpaklar bor ekan, ko'tarmadik. Xo'p, aka, o'zingiz mingan mashina ekan. Pulini? Pulini qancha aytyapsiz? 9200 dan shu beramiz. 92 dan o'tib beramiz, aka. Variant nasiyasi ham bo'ladi. Uncha unchasini kelishib. Murosa qilinadi. Suvda ko'rdimi, aka? Qilishyapti. Nech pulni ko'rdi? 83 gacha chiqdi, bermadi. Ustiga qo'shilsa dehqon bilan kelishib qolamiz. Aka, hujjatlari generalni oldi sotdi bo'laveradi. Muammosi yo'q. Do'stlar, telefon qilasizlar, nomerda aytib beramiz. 368-17-88 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar endi. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni yetkizdim mana sizlarga. Navbatdagi Nexia 3.